Lekin men sizni deb telbaga aylanganman. Bilaman, endi hech qachon ona bo'la olmayman. Iflos! Xudo bekorga bolamni olib qo'ymabdim, maraz! Men nima qilay? Yozdim-ku, men bunaqa ish qilmayman. Ertaga to'yim. Hamma qizlar qatori erga tegishim kerak. Seni sog'inyapman, Asi. Men hayotimni buzmang. Bugun salonga borib kelsam bo'ladimi? Asalim, men seni sog'inib ketdim.